Alloh jalla va alodan biz ham shunaqa farzand so'rashimiz kerak. Robbi habli minas solihin dedilar Ibrohim alayhissalom. Alloh menga solih farzandlardan bergin deb duo qildilar. Nima berdi? Ibrohim alayhissalomga o'g'illari Ismoil, Ishoq alayhissalomlardek farzandlarni Alloh berdi. Duolarining barakotidan. Alloh bergan farzandlarga nima qildilar? Alhamdulillahillazi wahaba li ala al-kibari Ismoil va Ishoq. Inna robbi lasami'ud du'a. Yoshim 99 ga kirganda Ismoildek farzandni bergan Allohga hamd bo'lsin. Yoshim 120 ga kirganda Ishoqdek farzandni bergan Alloh jalla va aloga hamd va sanolar bo'lsin deb duo qildilar, yig'ladilar. Farzandlar, muhtaram jamoat, siz men biz uchun dunyo hayotida ziynat, baraka, uyda quvonchi, xonadonda barakoti, farzand bilan, oila bilan dasturxon atrofida o'tirgan insonlarga Alloh jalla va alo rahmat nazari bilan qaraydi. Shunday deb qaraydiki, ona bu dasturxon ustida turayotgan vaqtlarida butun dasturxon atrofidagi farzandlar onadan tug'ilgan bolani singari dasturxonning ustidan turib chiqib ketishadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Alloh rahmat nazari bilan qaraydi. Allohning rahmat nazari bilan qaragan jamoaga Alloh jalla va alo jahannam o'tini harom qiladi dedilar. Farzand shunaqa inson uchun baxt, saodat keltiradigan bir dunyo hayotining ziynati hisoblanar ekan.